Ukalar, jonivorlar. Uchtalik ekan, ukalar. Ularni onasi girrakash makon bo'lgan, ukalar. Otasi bitta o'sha 5 minglik, ukalar, taranchi. Taranchi xo'rozga girrakash makon qo'shilgan, ukalar. Mana jonivorlar, ukalar. Tomosha qilaman, maza qilinglar bu jo'jalarda, ukalar. Mana bola cho'jalar. Ammo puli qimmat, summasi qimmat, ukalar, jo'jalarga tomosha qilinglar, ukalar. Nima deyapti bu jo'jalar? Voy jonivorlar. Assalomu alaykum, aka ukalar, parvozlar, aka ukalar, yuztalik emas, mingtalik badanchilar. Fevralda bola cho'jasi 4 kilo 600 da. Mana u birinchi priz. Tomosha qilaman, maza qilinglar. От души sizlar uchun bo'lyapti. O'yinni mana o'yin, man o'yin o'tkazaman aka ukalar. O'yinni ham bunaqasi bo'lmagan, aka ukalar. Hech kim bunaqa cho'ja tikib o'tkazolmaydi, aka ukalar. От души sizlar uchun, maza qilinglar. Mana u birinchi priz bo'ladi, aka ukalar. Haqiqiy yuztalik badanchi. Cho'jani ham ko'ringlar, tomosha qilinglar cho'jani, aka uka. Aka ukalar, mana u ikkinchi priz. Ular hamtanalar, badanchi cho'jalar, aka ukalar. Hozirgi вес i ham 4 kilo 400 yo 4,5 kilo. 5 kiloni ustida bo'lib o'ynaydi, aka ukalar. O'sha 5 minglikni bolalari, maza qilinglar, aka ukalar. Sizlar uchun bo'lyapti, aka ukalar. Mana u ikkinchi priz. Cho'jalarni gullarini tikib beraman man, aka ukalar. Mana jo'jalar. Voy jonivor. Bunaqasi bo'lmagan, aka ukalar. Voy jonivor. Mana, aka ukalar, cho'jani gullari shunaqa bo'ladi, aka ukalar. Mana shunaqa qilib o'yin o'tkaziladi bizda. Voy jonivor, haqiqiy badanchi, aka ukalar. Mana jo'ja. Aka ukalar, prizlar nimada yig'layapti, aka ukalar. Voy jonivor, mana u uchinchi priz bo'ladi, aka ukalar. Haqiqiy badanchi qon. Hozirgilar bilan ota bir badanchi, ona girrakash qo'shilgan bularga, aka ukalar. Bular sheriklarni 400-500 dollardan sotdim, aka ukalar. Voy jonivor. Bu cho'jani qaranglar, aka ukalar. Mana uchinchi priz bo'ladi. Haqiqiy cho'jalarni gullari san'at asarlarini tikib beraman man, aka ukalar. Voy joningdan. Voy joningdan. Mana jo'jalar. Prizlar mana bunaqa bo'libdi, aka ukalar. Aka ukalar, jo'jalarni qaranglar, gullar bu 5 kilo 700 bo'ladi, jonivor otasiga o'xshab. Buni qaranglar, jo'jani bo'yini. Go'dek, fevralda go'dek jo'jalarni qaranglar, aka ukalar, sizlar uchun bo'lyapti, от души. Hali uyg'onmagan jo'jalarni qaranglar, kattaligini, aka ukalar. Voy joningdan. Mana bu to'rtinchi priz bo'ladi, aka ukalar. Mana bular jo'ja deyiladi, aka ukalar. Hali pixtonni yo'q. Hozir kilosi ham 4 kiloni ustida bu jo'jalarni. 5 kilo 700 bo'ladi. Haqiqiy yuztalik emas, mingtalik badanchi jo'jalar bular. Voy joningizdan. Mana buni priz deydilar, aka ukalar. Mana jo'jalar. Haqiqiy garantiya, документальный bular, aka ukalar. Voy joningdan. Voy jonivor. Mana jo'jalar, aka ukalar, bu to'rtinchi priz. Voy jonivor. Mana jo'jalar. Maza qilinglar, sizlar uchun bo'lyapti. От души. Aka ukalar, mana bu 5-priz, aka ukalar. Tomosha qilinglar, haqiqiy badanchi. O'sha tuxumga kelib qoldi bu makonlar, aka ukalar. Maza qilinglar, sizlar uchun bo'lyapti. Mana 500 dollarlik makiyonni qizlari bular, aka ukalar, Oqtoyda. Mana jonivor, mana makiyon, aka ukalar. Haqiqiy garantiya, sifatli makiyonlar, aka ukalar, zot qon qilaman degan. Ko'zlari ham hamma yo'g'i bir xil chiqib yuborgan jonivorlarni. Quyma bo'lib, aka ukalar. Mana jonivorlar. Mana bu bir 5-priz. Voy jonivor. Mana shunaqa bo'ladi-da, bo'lganga yarasha prizlar. Voy joningdan. Voy joningdan, o'sha tuxumga kelib qolibdi bu jonivorlar. Voy joningdan. Voy joningdan. Mana prizlar. Voy jonivorlar. Mana tomosha qilgan odam ham maza. Aka ukalar, mana bu 6-priz. Nima deyapti bu makonlar qovoqlari? Voy joningdan. Sizlar uchun bo'lyapti, aka ukalar, bu 6-priz. Maza qilinglar, aka ukalar. Haqiqiy badanchi qon. Mana makiyon, aka ukalar. Voy jonivor, priz bo'lsin, mana shunaqa bo'lsin. Aka ukalar. Mana makiyonni gazlari, jo'ja makiyon. Bular уже tuxumga kelib qoldi. Xudo xolasa bir haftada tuxumlaydi. Mana makiyonlar. Mana shunaqalardan tikib beraman man. Buni qaranglar, aka ukalar, mana bu 7-priz. Haqiqiy oqqushlar. Haqiqiy badanchi makiyonlar. Sizlar uchun bo'lyapti. Maza qilinglar. Mana bu 7-priz, aka ukalar. To'rtta xo'roz, uchta makiyon bo'lyapti. Hammasi toza qonlar, hammasi gardanchilar. Bular qaranglar. Voy joningdan. Haqiqiy qirolichalar tikib berilyapti. Voy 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 voy. Maza qilinglar. Aka ukalar, mana bu tank bo'ladi, aka ukalar. 5 kiloda 3 yutgan zo'r, aka ukalar. O'sha, Xudo xohlasa, 20 kunda to'lovdan chiqadi, aka ukalar, bu jonivor. Mana bu sizlar uchun от души oliy priz. Eng ko'p bilet olganga. Summasini qizig'i yo'q. Aka ukalar, to'lab chiqsa 10 million, 20 million o'ynaydigan jo'ja, aka ukalar. Voy, joning sog' bo'lsin. Voy jonivor. Voy joningni. Mana bu oliy priz uchun, aka ukalar. Kim ko'p bilet olsa, bunaqa o'yin bo'lmagan, aka ukalar. Voy, joning sog' bo'lsin. Bitta qilib o'yin qilib beray, aka ukalar. Maza qilinglar. Voy jonivor, красавчик. Voy joningdan. Voy joningdan. Bobotoy. Mana sizlar uchun bo'lyapti, aka ukalar. Bobotoy, bobotoy. Mana xo'rozni gulini tikib beryapti. 5 kiloda 3 yutgan zo'r. Ay jonim. Ay jonivor, sizlar uchun bo'lyapti. Mazza qilinglar, aka ukalar. O'yin degan mana bundoq bo'libdi, aka ukalar. Xo'roz priz degani, xo'roz shou degani mana shunaqa bo'ladi. Ay jonivor. Voy joningdan. Sizlar uchun mazza qilinglar. Красавчик, turuvlarini ham ko'ringlar. Haqiqiy o'shqoqligi shunday bilinib turibdi jonivor. Ana joning sog'. Ay красавчик, ay красавчик.